Bitta narsa aytmoqchiman, ko'pincha endi Jamshid juda ham yaxshi loyiha qilgan, subyektivga gap bo'lishi mumkin emas, lekin bitta o'rin uni fikriga qarshi fikr emas. Ko'pincha hozirgi oxirgi vaqtlarda oliy ta'lim kerak emas, oliy ta'limni bir tiyinlik ahamiyati yo'q degan bir fikrlar bor. Bu fikrga to'g'risini aytaman, nima deydi? Men o'zim qo'shila olmayman. Nega? Chunki qishloqdan kelganlar biladi, agar qishloqdagilar o'g'il bolalar o'qishga kira olmasa Rossiyaga ketadi, qiz bolalar o'qishga kira olmasa erga tegib ketadi. To'g'rimi? Shunaqa. Shu uchun endi bu qishloqdagi bolalarga 100% tegishli emas, chunki men Qorako'l, Buxoro viloyati Qorako'l tumanidanman. Bilasizlar, bu tuman haqida eshitgan bo'lsangiz kerak, juda ham o'sha respublikadagi eng oliy o'rinlarda turadi o'qishga kirish bo'yicha ham, lekin o'qishga kira olmaganlar baribir Rossiyaga ketadi. Men ham taqdirim shunaqa bo'lishi mumkin edi. O'sha Qorako'ldan millionerlikka kirganman, jurnalistika fakultetida o'qiganman. To'g'ri, juda ham katta bilim olmagandirman, lekin shundoq o'qituvchilar bo'ladiki, mana hamma aytishi mumkin, universitet deylik 4 yil vaqt va 4 yil ichida birorta, agar siz o'sha yo'nalishga haqiqatdan qiziqib kirgan bo'lsangiz, birorta o'qituvchi sizlarga bir yoqmasligi yoki sizlarga zo'r ko'ngillaringizdagi haqiqiy o'zini bir vijdoni oldida ham toza bo'lib bilim bera olmasligi mumkin emas. Bu albatta hech bo'lmasa 2-3 ta shunaqa o'qituvchilar bo'ladi, sizlar hayotlaringizni o'zgartiradi. Haqiqatan shu o'sha yo'nalishda sizlar o'qiyman deb kirgan bo'lsangiz. Agar yo'q, o'qimayman, shunchaki kirganman, bu yo'nalish menga u darajada qiziq emas desangiz, u o'sha yo'lni o'zida sizlarga o'qish ham kerak bo'lmaydi va albatta 4 yildan keyin ham Rossiyaga ketishingiz mumkin. Shunaqa. Xo'p. Savollar bo'lsa mabodo. Endi to'g'risini aytaman, bizning yo'nalishimiz men qisqacha faoliyatimni tanishtiraman. Milliy universitetda o'qiganman, 2015-yil tugatib, Darakchi gazetasida ish faoliyatimni boshlaganman, u yerda 1 yil ishlaganman. Undan keyin Alisher Navoiy nomli kino saroyida matbuot kotib bo'lganman va o'sha vaqt 2016-yildan boshlab hozirgacha daryo.uz saytida ham ishlab kelaman. Hayotimda haligacha ko'p narsalarni o'zim munosib deb bilmayman, erishgan yutuqlarimga boshqa hammasi avvalo Alloh va yaxshi insonlar sabab bo'lgan. Qiyinchilik ko'rmaganman, umuman qiyinchilik ko'rmaganman. Bugunga kelib bu fikrim shunaqa. O'sha paytda juda ham qiyin bo'lgan. Deylik, 2 yil panoramada yashaganman, kinoteatrda qorovullar bilan birgalikda. Deyarli hamma o'sha Toshkentda uyi bor, o'rtoqlarimni uyda, kvartirada yashaganman. Pulim, iqtisodiyotim bo'lmagan umuman. Kimlardir o'sha kimlargadir yordam qilib, boshqa qilib shuni evaziga ular menga kamera yordam qilgan. Bugun hozir aytib o'tmoqchiman, avvalo ota-onamga kattakon rahmat. Keyin chunki o'ylamaganman boshida, mening tilimda defektim bor va tilida defekti bor odam uchun jurnalist bo'laman deyish bu juda ham bir ahmoqona gap bo'lib tuyulgan o'sha paytda. Albatta, men ko'pincha kimdir nimalardandir siqilishi yoki depressiyaga tushishi mumkin. Men faqat ko'pincha shundan depressiyaga tushganman va eng qizig'i tilimda defektim borligini men universitetga kirganimdan keyin bilganman. Ungacha, ya'niki 17 yoki 18 yoshimgacha sani tilingda defekt bor, sen jurnalistikada o'qishga mayli, umuman ishlolmaysan, faoliyating bo'lmaydi. Lekin Alloh xohlasa hamma narsa bo'ladi. Hamma narsa bo'ladi. Kun kelib siz 1 millionlik auditoriyaga ega. Endi kimdir aytishi mumkin, bu show biznes deyishi mumkin, lekin bugungi kunda bizni hozir nimadir qila olmayotganligimiz bu biz u narsalarga tayyor emas degani emas. Bu iqtisodiy muammolar, juda ham katta iqtisodiy muammolar bor. Men har bitta kameramni o'zim bitta tiyinma-tiyin pul yig'ib sotib olganman, misol uchun. Har bir hozir mana 6 ta xodimimiz bor, har bittasiga oylik beraman oyda. YouTube'dan misol uchun juda katta pul topmasligimiz mumkin, alhamdulillah bu bugungi kunimizga yetib turibdi va kelajakdan mana oxirgi bir oy ichida tizimlashtirish, o'sha marketing degan bo'limlar tashkil qilishga harakat qilyapmiz. Inshaalloh bu ham yaxshi bo'lar va kun kelib nasib bo'lsa, o'sha hozir bitta akamiz aytdilarki 2 million dollarim bor deb, menga ham shunaqa deyish nasib etib qoladi, xudo xohlasa. Savollaringiz bo'lsa agar, keyin savollar bo'lsa marhamat, birinchi qo'l ko'tardilar. Bering. Assalomu alaykum.
Feruz Muhammad deganda ko'pchilikning ko'z oldida samimiy va kamtar inson gavdalanadi. Media sferada ham umuman olganda kuzatuvchilaringiz orasida ham ancha ijobiy imijga egasiz. Umuman olganda ijobiy imij yaratish uchun nimalarga ko'proq ahamiyat qaratish kerak va o'zingiz shaxsiy tajribangizda bu borada qaysidir nuqtalarda chegara qo'yganmisiz? Rahmat kattakon. To'g'risini aytaman, faoliyatim boshlash menga juda ham qiyin bo'lgan. Kimdir balkim o'sha paytda ko'rgandir, endi kimdir ko'rmas, balkim hozir kirib ko'rishi ham mumkin. Boshidagi intervyularimda 1000 yoki 2000 ta kommentariya bo'ladigan bo'lsa, kamida 1300 tasi meni so'kib yozgan. Chunki tilimda defektim borligi uchun ko'plar, chunki bizlarda 2016-yilgacha baribir o'sha gapni yana aytamiz. 2016-yilgacha televideniya qaysidir ma'noda shablon bo'lgan. Hamma tarafi, kiyinish, o'zini tutish, hamma tarafi idealni bo'lishi talab qilingan, bo'lmasa u efirdan chopilgan. Menda endi hamma jurnalistda qanaqadir bitta obraz bo'ladi baribir. Obraz qilishga harakat qiladi, balkim o'zini yaxshi ko'rsatishga harakat qilar, baribir kadr yoki yaxshi kiyinishga harakat qiladi, baribir nimagadir harakat qiladi. Men boshida nimalagadir harakat qilmoqchi bo'lganman, lekin odamlar baribir defektim sabab yerga uraverishgan, Oxiri shunaqa bo'lganki, kel bo'ldi. Demak, men har qanaqa harakat qilsam ham odamlarga yoqmas ekanman. Bo'ldi, ular qabul qilmas ekan, lekin meni kasbim shu. Men 4 yil shu sohada ishladim va men Rossiyaga ketish niyatim yo'q. Men shu sohada non topishim kerak, tirikchilik qilishim kerak. Bo'lmasa bu sohada dadam o'sha dadam endi Mardikor bozorida ishlaganlar. Birinchi kursda o'qigan paytim borib turardim dadam oldiga. Dadam savol berganlar, chunki boshqa odamlardan savol bo'lganda, o'zi bu birorta bir ish topa oladimi 4 yildan keyin deb. Va dadam ham shu savol berganlar, 4 yildan keyin nima qilasan degan. O'sha paytda menda javob bo'lmagan. Menda emas, deylik bir 80 ta bo'ladi ham birinchi kursda hech qaysida javob bo'lmagan. 99.9% hammasi televideniyada ishlayman degan. Televideniyaga borgandan keyin tilda defekt. Xullas, shunaqa uyoq buyoq bo'lib, men imij haqida, o'zimni tutishim haqida hech narsa haqida o'ylamaganman. Borimcha mana men hozir qanaqa bo'lsam, hayotda ham xuddi shunaqaman va bular haqida o'ylash kerak deb hisoblamayman. Charchagan bo'lsam charchog'imni, parot bo'lsam parotimni, nimadir yutug'im bo'lsa yutug'im bilan qo'yib yuboraman va buni odamlar juda ham zo'r qabul qilishdi bugunga kelib. Endi mani kuzatuvchilarim. Shu. Keyingi savol bu yerda. Eshitaman, gapiring. Hozir navbat bilanida, hozir boraman oldingizga. Hozir bular savol bersalar. Assalomu alaykum Feruz aka. Men sizni intervyularingizni alohida o'zim kuzatib boraman. Rahmat. Siz shou biznesidagi aktyor, aktrisa, xonandalar, ular sizga iltimos qilib sizni intervyu olishadimi yoki siz ularni chaqirasizmi? Rahmat kattakon. Va yana kelajakda o'zim siz bilan intervyu olishni Xudo xolasa nasib etsin bizga ham. Rahmat. Rahmat oldim. Rahmat. Endi ikkalasi ham bo'ladi. Ular ham iltimos qilgan paytlari bo'ladi. Biz ham iltimos qilgan paytlarimiz bo'ladi. Bitta narsani aytaman. Kimlar iltimos qilishini aytsam, vau bo'lasizlar. Lekin biz kimgadir iltimos qilganimizni aytsam, shunga ham iltimos qilasizlarmi deysizlar. Mana shunaqa holat. Masalan uchun juda katta yulduzlarimiz o'zi iltimos qilgan paytlari bo'lgan. Lekin juda kichikroq yulduzlarga biz iltimos qilgan paytimiz ham bo'lgan. Va men imkon qadar endi balkim kuzatarsa, balkim yo'q, men shaxsiy rivojlanishga ko'proq e'tibor beraman. Ya'niki har birta o'zim o'sha qayerdan chiqqan bo'lsam, ular ham qayerdan chiqqaniga qiziqaman. Albatta, tug'ilishidan emas, o'zi umuman aytayapman. Xullas, shaxsiy rivojlanish bor, rivojlanib borish borasida aytayapman. Shunaqa endi imkon qadar o'sha noldan chiqish vaziyatiga e'tibor beraman. Nima uchun degan savol tug'iladi. Men bolaligimda she'r yozganman va qishloqda bu hamma qishloqlarda bor gap. Bizlar qishlog'imiz juda ham zo'r bo'lgan. Ilmli odamlar juda ko'p bo'lgan, lekin nimagadir orzu qilishdan qo'rqishganmi? Shoir bo'lish mumkinmi deb bir 20 ta odamga murojaat qilganman-da. Shoir qishloqdan ham shoir chiqishi mumkinmi? Endi bu 8-9 yoshar bolani yoki 7-8 yoshar bolani savoli va ular ko'pchisi javob bera olmagan. Bitta musiqa muallimi, muallim deydi bizda. O'qituvchimiz aytgan, "Ha, bo'lishi mumkin. Misol uchun Abdulla Oripov ne ko'zdan chiqqan, paloncha palon yerdan chiqqan, hammasini aytib bergan." Xullas,
Ve bugünkü kunda qishloqlarimizda haqiqatan ham qaysidir kasbga layoqati bor, qobiliyati bor, shijoati bor. Lekin qanaqadir yo'q, bu bizga mumkin emas. Orzu qilishdan ham qo'rqadigan o'zbeklar bor-da, u orzu qilishdan qo'rqadi. Ular orzusi Ozodbek Nazarbekov aytgan o'sha o'qish tugatsam-da Rossiyaga ketsam bo'lib qolgan. Va o'sha intervyuni ko'rgandan keyin to'xta, palonchi odam men havas qiladigan odam yoki qo'shig'ini eshitadigan yoki kinosini ko'radigan odamim. Nuldan chiqqan ekan ha mana shu. Nimaga men shunday bo'la olmayman degan bir fikrni, tuyg'uni bergim keladi. Endi qay darajada buni eplay olyapman, qay darajada yo'q, endi bilmadim. Vaqt ko'rsatadi, endi sekin harakat qilyapmiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Shu boshda aytib o'tganingizdek, men ham Floyddan kelgan jurnalistik yo'nalishda ketmoqchi bo'lgan qizman. Savolim shundan iboratki, shogirdlaringiz bormi yoki shogird olasizmi? O'shalar bilan birgalikda loyihalar qila olasizmi? Shaxsiy rivojlanish haqida gapiryapsiz. Masalan, men bilan birgalikda masalan loyihalarim bor-da. Birgalikda loyiha qila olasizmi? Shaxsiy rivojlanishga yordam bera olasizmi? Qaysidir tomonlama masalan yoqib qolsa masalan loyiha o'zingiz prodyuserlik, homiylik qilib berolasizmi? Rahmat kattakon savol uchun. Yana bitta savol. Show biznes ichida yurasiz. Albatta, show biznes ichida yurgan ijodkorga toshlar otiladi. Shu sizga toshlar otilganda qanaqa qaragansiz? Bu sohadan bo'ldi, ketaman degan paytlaringiz bo'lganmi? Rahmat. İkinci savolga javob beraman. Ketaman deyish bo'lmagan, to'g'risini aytaman. Chunki bu aytdim, yana bu meni kasbim. Men jurnalistikada 4 yil o'qidim. Men u yoqqa prosta kirmadim. Men o'qib, realni o'qib, imtihondan ham konkret hammasidan zakonni o'tib, grant asosida o'qishga kirganman. Kontraktga o'qishga kirish umuman imkonimiz yo'q edi bizlar. Ey, kelgan o'qiganda endi zo'r o'qidim, hamma fanni yorib tashladim deya olmayman. Lekin o'zimni o'sha kerakli bo'lgan fanlarimni zo'r o'qiganman. O'sha kerakli bo'lgan o'qituvchilari etagidan mahkam tutganman. Qaysidir ma'noda ko'p narsa olganman. Hozir mana bugungi kunda hammani intervyusini ko'raman. U zo'r bo'lsin, u bundoqroq bo'lsin, u undoqroq. Chunki hammada qanaqadir g'oya bor va bugungi vaqtda imkon qadar nima bo'layapti atrofingizda, ular nima qilyapti, siz nima qilmoqchisiz, baribir qo'shimcha g'oya olasiz, boshqa qilasiz va shundan kelib chiqib o'zimni dunyo qarashim bor, shuni amalga oshiraman. Xo'p, ketish fikri bo'lmagan, inshaalloh bo'lmasin, hammasi xayrli bo'lsin, barokatli bo'lsin. Xo'p, birinchi savolga keladigan bo'lsak, Amirxonga murojaat qilsangiz bo'lar ekan, u prodyuserman. Bu uchun o'sha prodyuserlik uchun kirganman bu sohaga dedi. U ko'proq u shug'ullanadi. Men o'qiganman. Ha, unda o'qigan, tim bo'li. Endi men nima deydi? Men to'g'risini aytaman. Sizlar birgalikda loyiha qilish. Inshaalloh nasib etsin. Bir narsa, hozir bu yoqda ko'p odam bilishi mumkin, YouTube'da kontent qilish qimmat, qiyin. İqtisodiy taraflari ko'p. Menda har doim muammo iqtisoddan bo'lgan. Menda g'oyadan yoki yuzlab g'oyalarim bor. 12 ta kanal haqida yozib chiqqanman. Mana bundoq qilaman, bundoq qilaman, bundoq qilaman. O'zimcha qanaqadir shu markaz ochmoqchi bo'lganman, boshqa qilmoqchi bo'lganman, lekin o'sha moliya. Endi xudo xolasa buni sekin yo'lga qo'yamiz. E'lon bermoqchiman. E'lon beraman. Juda ko'p odam Allohga shukrki, shogird oling deyishadi. Shunga ham behisob shukr. Endi kun kelib e'lon beramiz va o'sha e'lon orqali kelsangiz bo'ladi, xudo xolasi. Nasib bo'lsa. Yana bitta narsa aytmoqchiman. Yana bu yoqda kimdir bloger bo'lmoqchi, haqiqatdan bo'lmoqchi va qanaqadir imkon kutyapti. Siz imkon kutishdan avval harakat qilishni boshlang. Qo'llaringizda telefon bor. Men telefonimni 2016-yilda olganman, podarka bo'lgan. Ungacha telefonim bo'lmagan, ya'ni bunaqa smartfon, ungacha 12-02 shunga o'xshagan nimalardir bo'lgan. Aytmoqchimanki, mana bugun juda ham zo'r tadbir bo'ldi. Amirxon keldi. YouTube'da misol buni ham hayotiga juda ko'p odam qiziqadi. Yoki subyektiv keldi, yoki men, yoki yana boshqalar. Kimdir reportaj tayyorladimi shu yerdan? Misol uchun. Hech kim tayyorlamadi. Tayyorladingizmi? Misol uchun hozir oddiy mana shundan boshlanadi. Mayli, boshida trenddan qolmanglar. Gap boshi hal qilmaydi hech narsani. O'rtasi oxiri hal qiladi. Misol uchun kim qanaqa maqsadda boshlaganini o'zi biladi. Allohga ayon, o'ziga ayon. Misol uchun bugun mayli, lekin imkon qadar o'sha saviya bilan har bitta narsaga. Shuning uchun o'qish barib kerak, qaysidir ma'noda o'zingizni baribir chegaraingizni bilasiz. Bu senzura jihatdan emas, u jihatdan ham, boshqa jihatlardan ham misol uchun o'zingiz baribir chegaraingiz bo'ladi. Qanaqadir bundoq o'ylasangiz, buni qilish kerak emas deysiz. Bunga menga bu to'g'ri kelmaydi deysiz. Mani vijdonimga, o'zimga to'g'ri kelmaydi. Yo, buni qilsam bo'ladi. Va mana sekin kichkina reportajlardan boshlanadi. Kimda Instagramda 100 tadan ko'p obunachisi bor? Qaranglar shuncha. Birinchi bitta obunachim bo'lganda xo'jayinim oldiga kirganman, birinchi bitta bo'ldik deb. Birinchi bitta bo'ldik xo'jayin deganman, ishonasizmi?
Hozir mana hamma bugungi holatini ko'radi-da hammani va bugungi gapi bilan nima qilyo? Yo'q. O'sha noldan boshlash harakat qilinglar. O'sha hammasi baribir etap-etap bo'ladi. Homiy sizga kelsa keldi, bo'lmasa yo'q. O'zingiz telefonda nimadir qilib boshlaysiz. Uni boshqa bir unaqa bir e-fora yo'q. Mana Amirxon o'qitdi, xudo biladi, u sizni yo ishga olar yo olmaydi. Chunki u ungacha bo'lgan pozitsiyasini bajarib bo'ldi. Ya'niki u undan baribir qaysir ma'noda moliya kiritmoqchi edi o'ziga. Ungacha ishini qildi. Undan keyin xudo biladi, yo u sizni qo'lingizdan tutib yur, atak-chechak qilib yur, yo bo'lmasa mayli salomat bo'l deydi misol uchun. Aytmoqchimanki, bu narsalar hozir bugungi kunda Jamshid xon juda to'g'ri aytdilar. Haqiqatan o'zbek YouTube olamida faqat intervyu janri, to'g'ri, intervyu bu intervyu go'zal janr, jurnalistikadagi eng go'zal janr va har bitta janrlarga kerak bo'lsa asos bo'ladi. Agar o'qiyotgan bo'lsangizlar boshqa buni bilasizlar. Chunki har bitta janrda intervyu bor baribir. Lekin boshqa sohalar misol uchun shifokorlik bo'lishi mumkin. Misol uchun repetitorlik, umuman sohalar ko'p-ku. Chorvachilik bo'lishi mumkin, o'rmon xo'jaligi bo'lishi mumkin. Mana dunyoga qarasangizlar, deyarli hamma sohada millionlagan obunachilarga ega kanallar bor. Hamma sohada. Endi bizda to'g'ri, oson deb o'ylashadi. Aslida show biznes ham oson emas. Kirib bitta harakat qilib ko'rsangizlar bilasizlar buni. Hozir birorta odamga intervyuga chiqinglar, yo'q deganda 2 oydan keyin javob olishingiz mumkin. Vaqtlaringiz ko'p bo'layapman. Yana bitta savol beraman. Show biznes ichida shunaqa soha ichida kibr degan narsa bor. Masalan, sizni ham ko'rsatuvingiz chiqqanda kibr degan narsa, kibrlanish degan narsa bo'lgan. Ikki televideniyalarga borganingizda ko'ksingizdan itargan paytlar bo'lganmi? Chunki ko'pchilik shunaqa bo'ladi. Amirxon o'zlari ham aytganlar, televideniyaga borsa ham quchog'ini ochib kutib olmaydi, ko'kslaringdan itaradi degan gaplar bo'lganda. Qayerda quchoq ochib kutib oladi deb savol bering. Qayerda? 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 Ota-onani bag'rida. Ana, ana, maladis, to'ppa to'g'ri. Ota-onani bag'rida quchoq ochib kutib oladi. Unda ham o'sha yoshlik payti ko'proq. Katta bo'lgandan keyin shunaqa. Yo, aytmoqchimanki, menda bunaqa juda ham hozir bu gaplarni aytsam juda ko'p vaqt ketadi. Misol, men endi tilimda defektim bo'lgan, tushunyapsizmi? Bor, hozir ham bor bu defekt. Va u paytda 2015-yil o'qish tugatganman. U paytda 2015-yilda bu narsa mumkin bo'lmagan. Televizorlar mutlaqo mumkin. Soqol kimayli bitta tuk yuzda tuk ham chiqish kerak bo'lgan. Kibrlanishga qanaqa qaraysiz? Kibr endi bitta narsa. Bu kibr mana birorta joyda ishlab boshlaysiz, o'sha sohaga sekin-sekin kirib boshlaganingizdan keyin u soha vakillari sizni o'ziniki deb qabul qiladi. U kibr degan narsa bilmadim. Menga balkim bo'lgandir, balkim kimdir bir tinga olmagandir, balkim men u narsa haqida o'ylamaganman. Men faqat ish qilish. Mana bitta narsa, Yulduz Usmonova bugungi kunda xohlaysizlarmi yo'q, ko'p odam yaxshi ko'radi, ko'p odam yomon ko'radi. Lekin shu Yulduz Usmonovaga bitta savol berganmanda, kun kelib, mana bolalik paytingizda, deylik 17-18 yosh vaqtingizda, men 56 yoshga chiqqan paytimda O'zbekistondagi nomer 1 xonanda bo'laman, hofiza bo'laman, har bitta qo'shig'im trenddan tushmaydi, unvonlarim oxiri bo'lmaydi, pulim juda ko'p bo'ladi deb o'ylaganmisiz deb savol berganimda, men prosta mehnat qilganman degan. Tamom. Javob chiqdi. Natija Allohdan, hammasi Allohdan. Shu. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Erkin suhbat bo'lyapti, erkin savol. Juda ham erkin bo'lyapti. Xo'p, Interview TV nima uchun aynan shunday nomlangan? Siz intervyu janrida, bu intervyu janrida o'zi sifatli kontent uni popularni qilish qiyin, bilamiz. Siz buni uddaladingiz qaysir ma'noda. Nima uchun aynan Interview TV? Bu menga qiziq. Misol, juda ham ko'p nomlar bor edi. Juda ham oddiy deb o'ylayman, balki buyuklik oddiylikda degan prinsipga tayangandirsiz. Va ikkinchi savolim, siz ko'p sonlaringizni ko'rdim. Premyeradan oldingi anons sifatida chiqadi-da, bu qanaqadir kelishuv bo'ladimi? Ya'ni mana Imron bilan suhbat qildingiz, yaqinda klipini premyerasi bo'lar ekan, shuni qaysidir reklamasi ketdi yoki konsertini millionni chiqargansiz, unda ham qanaqadir 2 kundan 3 kundan keyin premyera. Shunaqa bu kelishuvmi, reklamami, PR mi men tushunmay qoldim yoki kontentmi oddiy? Alhamdulillah, rahmat kattakon. Xo'p, qarang, bu o'z nima deydi, sirni o'sha tushunmaganingizda deydi-ku. Sir va bu sir o'zi sir yo'qligida deydi-ku, xuddi shunaqa. Endi Intro TV deb nomlanishi o'zi mana har bitta odam ko'ngliga solar ekanda, jurnalistikaga kirganimda men Buxorodanman, Arkdagi intervyu qilaman, Arkdagi intervyu degan bir loyiha o'ylagan edim.
telekanal uchun. Bu arkda, bilasizlar Buxoroda ark bor. O'sha Buxoroning ramzi u. Arkda bo'lish kerak edi va unga munosib bo'lish kerak edi. Hamma taraflama. U odam ham, umuman hamma narsa unga munosib bo'lish kerak edi. Harakat qilganman, qila olmaganman telekanal uchun qila olmaganman buni. Va shu narsani o'ylab yuraverganman. Shu intervyu, madar intervyu. Shunga nimagadir nima dedi? Ko'nglimga shu o'tirganda intervyu. Keyin o'sha paytda hamma kanallarga TV degan narsa qo'shishmoda edi. 2016-17'ler aytayapman. Bir narsa TV'yle bu ketardı da. Interview.uz deb ochganman. Kanalim yopilib ketdi. Buni ham aytaman. Bu ham ko'p odam uchun qiziq bo'lishi mumkin. Motivatsiya boshidan o'ldirilganda menda. Interview.uz deb birinchi Feruz Muhammad deb ochganman. Kanalim yopilib ketgan tag tugu bilan. Juda ham kuchli mutaxassislar bilan ochilgan, lekin ular tiklab bera olmagan kanalimni. Keyin lekin 4-5 mingta obunachisi bor edi o'sha paytda ham. Va o'sha paytda ham 4-5 mingta obunachi yig'ish qiyin edi. Keyin intervyu.uz deb ochganman. Bu kanalim ham yopilib ketgan. Hech qanaqa men boshidan mualliflik huquqini juda ham yaxshi bilganman va Allohga shukrki, shu vaqtgacha Amirxon aytgan muammomanda bo'lmagan, ya'niki mualliflik huquqi so'ralmagan va tilla knopka ham keldi. Bir oycha bo'ldi tilla knopka kelganiga. Hali reklama qilmadim. Xo'p. Bunaqa muammo bo'lmadi, ya'ni ki qoidasi bo'yicha ishlaganman, bilganman chunki buni juda qiyin emas o'zi buni bilish. Endi Amirxon asosiy ishi emasdi, boshqa ish, shu uchun menimcha nima e'tibordan chetda qoldirgan. Xullas, ikkinchi kanalim ham bir 10 mingtadan oshiq obunachi bilan yopilib ketgan. Tag tugi bilan. Va menda depressiya boshlangan o'sha paytda. Haqiqatan bo'ldi, men juda ham endi ko'ngilchang odamman o'zi. Ko'nglimga tez har bitta narsani tez olaman. Men xohlamayapti, Allohim xohlamayapti deb tavba qildim. O'shunaqa fikr bo'lgan menda. Va depressiya tushib yuraverganman. Keyin yana bitta kanal ochganman. Bu Intro TV deb ochganman bu safar. Bu kanalim ham yopilib ketdi. 3-chi marta yopildi kanal. Va o'sha paytda Allohga shukrki kanalim bir amal qilib tiklandi. Bir 10 kun, 15 kundan keyin tiklandi. Shundan keyin harakat boshlandi. Ya'niki o'sha 3 marta kanalim yopilib ketib, ikkitasi tag tugi bilan yopildi. Hozir ham u kanallar yo'q va 3-chi marta ham yopildi va yana tiklandi. Hozir men bilishimcha siz Daryo Uz bilan qanaqadir hamkorligingiz bo'lgan yo bormi hali ham? Hali ham bor, men Daryo yopilganlar shu paytda bo'lganda endi. Ha, o'sha paytda bo'lgan. Mana to'g'risi yana bitta gap aytaman. Aslida boshidagi intervyularimiz daryo.uz sayti uchun qilingan. Jahongir Otajonov eng birinchi intervyuni Jahongir Otajonovdan olganman. Faqat Muhrim Azamxo'jayev bugungi kunda bosh muharririmiz, umrlar uzoq bo'lsin iloyim. Faqat men videoni o'zim qilib kelardimda, Daryo texnika bermasdi, Muhrim aka aytgan, biz bunga hozir nima qilmayapmiz? Sen o'zing kanal ochda, o'zing qo'y buni deganlar. O'sha paytda balkim Daryoning loyihasi bo'lib ketishi mumkin edi, YouTube kanaliga qo'yilishi mumkin edi, lekin baribir mana Muhrim aka juda ham insofli odam. Umrlar uzoq bo'lsin. O'sha paytda o'zimga kanal ochish g'oyasini berganlar va o'zim kanal ochib, mana sekin asta alohida ko'tarildi. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zbek segmentida sifatsiz yoki bachkana kontentlar ko'p prosmotr oladi va ikkinchi savolim, siz blogger bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Rahmat. Xo'p, endi bachkana to'g'risini aytsam, siz qaysi bachkana kanallarni aytayapsiz, lekin men bilgan bachkana kanallar sekin-sekin yo'lda qolib ketyapti. Bu sifatli kontentlar zo'r bo'lib, mana men shu payt har kuni endi ish boshlayapman deb boshlayman. Har kuni shu paytgacha nima qilgan bo'lsam, yaxshi, zo'r, balkim yomondir, lekin men bugundan harakat qildim deb boshlayman realni. Va kechagi qilgan intervyumdan ham ko'nglim to'lmaydi va hech qachon ko'nglim to'lmagan. Bachkana endi bo'ladi. Ko'pincha ular o'zi mana aytildi-ku, yangilik jurnalistikada eng o'sha tezkor janr, ko'p ko'riladigan va hammaga suv va havo deb bo'lmaydi-yu, lekin keyroq darajada turadigan bir nima deydi, vosita. Ular endi shundan foydalanadi ular. Odamlar hissiyoti bilan o'ynashadi, o'sha shunaqa shok xabar, unaqa bunaqa degan narsalar bo'lishi mumkin. Va lekin ular sekin-asta qolib ketyapti. U uchun qolib ketishi uchun nima bo'lish kerak? Qop ketishi uchun sifatli kanallar ko'payish kerak. Sifatli kanallar ko'payish uchun nima bo'lish kerak? O'zbekiston YouTube ga rasman a'zo bo'lish kerak. YouTube dan mana hozir O'zbekistondan ko'radiganlar uchun xullas, O'zbekistonda ko'radiganlar uchun YouTube bizga hech qanaqa pul tushmaydi. Misol uchun. Xullas, baribir moddiyatga YouTube to'la to'kis moddiyatga borib taqaladi.
Kattakon rahmat. Hammalaringizga bor. Hammaga e'tibor uchun va mana shuncha kechgacha o'tirib savolingizni berganingiz uchun rahmat. Intervyuni men tomosha qilinglar va Feruz Muhammadga o'z fikringizni doimiy yozib turinglar. Rahmat.